Birinchidan bu o'g'il bolalikka to'g'ri kelmaydi odamni gapini yig'ib-yig'ib ko'chaga g'irtib yuborish. Kema dovrida deding, G'aniyev dovrida dedim. Rost kesyapsan-da boshqa joyga qo'yib yuboryapsan-da. Bu nekrasivaku bu bilan. Shuhrat G'aniyev, sen yo'mas, ehtiyotingni qilasan. Shuhrat G'aniyev vatan burush bu bola. Shuhrat G'aniyev kim bu darajada bo'lib ketganini bu bilmayman. Shuhrat G'aniyev uyat sizga shu darajada qilib ustozingizni shu darajada naqligan bo'lsiz, lekin sizdan kam aqli rosa xafa bo'ldi hamma. Juyan to'g'ri. Mana deng EP aka, mana to'g'lamaguncha ana 10% 5% mana deydi. Bunaqa narsa yig'ishtirib keman, chiqarib tashlab qo'yaman quynalaringni. Bekim bo'lib, kalamushga o'xshab, endi insof bo'lar ekansan. Hecham o'zimiz bo'lmagan. Kel, men bilan gaplash. Men sen bilan bemalol gaplashaman. Men milliy xavfsizlikda ishlayman deb turib, men nomzodimni oldirib tashlab, o'zining nomzodini qo'ygan. Lekin men seni Allohga topshirdim. Xudoim jazoingni beradi. Shu gapni gapiraman. Keshuqlar bilan yerga yana ham ko'taraman. Hokimiyatga borib olib, ochman, o'laman deyishdi bilamiz xolos. Men davlat tomonidan Prezident tomonidan chiqargan qarorlarga hammasiga bo'ysunib ishlayman, shuni qo'llab-quvvatlayman. Rahmat, prezidentimizga ham rahmat, bizni qilgan mehnatlarimiz bilan. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar, men Ibrohim va Sharipov opa, men yashash manzilim Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Konchilar mahalla fuqarolar yig'ini, fidokor 76-chi xonadonda yashayman. Shuncha yildan shaharga men 40 yilga o'qituvchiman. 40 yil o'qituvchilik qildim. Fanim rus tili, rus adabiyoti. Mana endi chiqish murojaatim shunda bo'ldiki, men mening nomimga chiqyap turgan noqonuniy, noto'g'ri bergan ma'lumotlar haqida men juda ham bo'g'ilib shu murojaatni qilmoqchiman. Men shuncha yil ishlagan bo'lsam, birovdan bir so'm pulini ham yeganim yo'q. Misol, birovdan bir so'm manfaatdoram bo'lganim yo'q. Lekin birovga bir so'm pul ham bermayman, chunki bu mening haqqim. Men pensionerman. Pensioner bo'lsam ham o'zimga juda to'qman. Noto'g'ri fikrlar ketyapti men haqida. Men hajga borganim yo'q. Lekin Xudo xolasa, nasib qilsa albatta hajga boraman. Shu Ahmedov Bahodir shatta o'g'inib, o'sib, tug'ilib ketgan yigit edi. O'qigan shu 17-chi maktabda. Uni qilyap turgan gaplari, qilyap turgan o'sha Rossiyada turib, vatan purush bu bola. Vatanini sotib, Rossiya podestvasini olgan. Yallada ko'tarib yurib, "Moya strana Rossiya" deb g'alsi nima ko'tarib yuribdi. Qanaqasiga bu o'zbek fuqarosi, O'zbekiston yigiti. Shunaqa ham bo'ladi. Nimani nimasi bormanga nisbatan men bilmadim. Lekin bu bolaning har bitta gapiga, har bitta nimasiga javob berishini talab qilaman. Chunki har bitta gapi, qilyap turgan nimasi noqonuniy bu bolani. Bundan qilib gapiradigan shuncha ham puli ko'p ekan. Ota-onasini xabar olsin. Ota-onasini ham xabar olmaydi. Ota-onasini xabar olsin. Shuncha imkoniyat bor ekan, shuncha jon kuydiryapti. Kesin, ko'sin mana shu joylarda yordam bersin. Rivojlanish uchun mahallani. To'g'ri, bizda zavod bor edi, 2007-yilda bekilib ketgan zavod. Shungacha juda ham yaxshi vaziyatlar bo'ldi. Bizda ruslar, nemislar yashab turgan edi. Lekin zavod ketib, mana 91-yilda ketdi. Ko'p ruslarimiz ketdi, zavodimiz 2007-yilda sotilib ketdi. Bata 250-tadan ortiq odam ishlar edi. Mani bitta qilgan, ular tomonidan bo'lyap turgan menga nisbatan noto'g'ri ish bu zavod. Zavodni men talon-torojlikka ruxsat bermayapman. Chunki bu xalqning imkoni nima narsasi, xalq uchun qilingan narsa, haqqi yo'q nadir buyushga bo'ladi. Keyin men viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev haqida aytib turganiga bog'layapman. Chunki men bu odamni juda ham hurmat qilaman. Umri uzoq bo'lsin, martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Chunki kelib konga hech kim kelmagan bizning konga. Viloyat hokimi kelgan. Mashhadda men ko'rganman 2014-yilda bizning juda ham ahvolimiz yaxshi bo'lsa-da, 7-ta 8-ta domda tomini shifrlatib berdi, mahallani asfalt qildirib berdi. Rahmat shu insonga. Rahmat deyish kerak. Noto'g'ri, lekin menda unaqa hech qanaqa munosabatim yo'q. Hurmat, meni qilyap turgan mehnatimni bilib hurmat qildi shu odam. Men ham hurmat qilaman shu odamni. Rahmat shunga. Shunchalik hurmatimni qildi. Rahmat. Lekin men hozir juda ham xafa bo'lib turgan joyim. Fuqarolarman. Shu gaplarni nima qilyapman? Men juda ham xafaman. Unaqa bas o'qitgan o'quvchilarim ko'p meni. Nohotki noinsoflik qiladi. Ustoz otingdan ulug' degan gap bor. Shunaqa qilishda hojati yo'q edi u bolani. Yatta turib olib Rossiyada kesin manatga. Kesin mani betimga etsin qilyap turgan ishlarini. Nima yetib turibdi? Manda xusumati bo'lsa kelib aytsin. Nima xusumati bor manda bu bolani? Kelib o'rnimga o'tiramansa mana joyam bo'sh edi bu kaptarxona. Kelib kimga nasib qilsa o'tiraveradi albatta. Unaqa hali umri botiq qoladigan joyi yo'q. Lekin mani mehnatim singa.
Ben şunga xafa bo'lyapman. O'qitganimga ming marta rozi emasman bu bolani. O'qitganim uchun rozi emasman bu bolani. Ben judayam o'shanga bo'g'ilib gapiryapman. Mana endi fuqarolarim gapirsin. Haqiqatda meni qahraqaligim fuqarolarim gapirib beradi. Lekin men birorta obyektni sotishga haqqim ham yo'q. Har bir obyektlar prezidentning chiqargan qaroriga asosan tender orqali olinadi. Tender bilan olingan joylar bo'lish kerak. Lekin bu balnitsani deyapti. Balnitsaga meni daxlim ham yo'q. Bu davrda men ishlamaganman. 2012-yilda buzilgan bu balnitsa. Men 2013-yilda ishladim. Keyin bitta gapiryapti. Alisher Qohiram uchun gapiryapti. Men o'rnimga rais bo'lib oldi dedi. Bu ham noto'g'ri, chunki saylov noto'g'ri bo'lgan. Saylovda men nima qildim? O'zim eshitib turganman. Qohirda saylov, Qohirda saylov ikkitadan byulleten bergan. Byulletenni bittadan beriladi. Har bitta kiryap turgan odam vedomostga qo'l qo'yadi. Vedomost tekshirganda birorta qo'l chiqmagan. Noto'g'ri bo'lgan saylov. Bu ham gapiryapti. Kundaga boshim deydi. Unaqa bo'lmasligi kerak. Garaj degan joylarda mana yo'l bo'lib ketdi, to'g'ri? Kim yo'qotdi? Men u garajga aralashgan joyim ham yo'q. Men unaqa narsalarni qilmayman. Men davlat nimani talab qilsa, o'shani qilaman. Qonun qoidasi bilan ishlayman. Qonunni buzmayman. Qonun doirasida ish qilaman. Shuncha qilgan mehnatimga men uchun yo'q. 2 yashar bolamni paxta terib yurganman men. Hech ham nimasi yo'q. Lekin u davr o'tib ketibdi, mayli, hozirgi davr ketdi. Yoshlar davri. Lekin yoshlar ham o'zini fikrini, kallasini joyiga qo'yib ishlash kerak. Nima haqqi bor yerda turmay gaplarda gapirishga? Haqqi yo'q unda yishga. Hech qatti mana masalan bog'cha deydi. Bog'chani alohida tenderda yutib chiqqan ayol e'tibor qomida o'tib, o'sha remont qilgan. Aman nima daxlim bor remontga? Obod qishloqqa tushgan edik. Lekin pandemiya vaqtida bo'lib qolib, obod qishlog'imiz to'liq 100% bo'lmagan. Chunki pandemiya kasal boshlandi-ku. Unda xalqni qutqarish kerak edi. Xalqqa yordam berish kerak edi. Kasallikdan chiqib ketish kerak edi. Mana moddiy yordamlar berishdi, oziq-ovqat bilan ta'minlandi. Prezidentga rahmat. Shunchalik hurmatini qildi xalqni. Lekin chiqargan qarorlarga, mana shuna qilib gapirgan, vatan purush bu bola, vatanini sotib ketdi. Sen o'zbek o'g'lonisan. Qanaqasiga o'zbek o'g'loni o'z vatanini sotib Rossiyada yuradi. Yuribdi Rossiyada. Yuribdi bolalar. Lekin o'zini vatanini sotgan yo'q. Sen vatan purushsan. Men seni o'qitganman. Lekin o'qitganimga rozi emasman. Men o'ylaymanki, shu fikrlarim albatta shu bolaga yetib borish kerak. Noto'g'ri fikrlar gapirgan. Kim men qanaqa qilib obyektlarni sotaman? Kim men? Kim men obyekt sotadigan? Shu noto'g'ri fikrlarni gapirganlik uchun men bo'g'ilyapman. Shu bola kesin oldimga. Xusumati bo'lsa betimga yetsin. Men betga yetadigan odamman. Men to'g'ri gapiraman. Kesin oldimga aytsin. Nima qilib qo'yibman? Qanaqa xato qilib qo'yibman? Aytsin. Lekin yerda turib, bekin bo'lib, kalamushga o'xshab, kalamushlar bekinib yuradi. Teshikman teshik. Kesin oldimga. Qani kelaman betimga yetsin. Chin ma'qul. Men uni qilgan ishlarini aytaman. Uni qobi qarindoshlarini qilgan ishlarini aytib beraman. Aytaman betga. Kesin oldimga. Nimaga kalamushga o'xshab, bekin bo'lib, teshikka? Noto'g'ri fikrlarni bildirib. Noto'g'ri fikr bildirmaslik kerak. Ota-onangni xabar ol. Chatta o'rni o'zgansan, vataningni xabar ol. Men noinsof bola ekansan. Hech ham rozi emasman o'qitganimga. Xalq ham sendan norozi bo'ladi. Lekin o'zingni yurtingni sotib ketdingmi? Yurt purushsan, bahodir yurt purushsan. Kel, men bilan gaplash. Men sen bilan bemalol gaplashaveraman. Mani yuzim yorug'. Sanchi, sen o'shda turib gapiryapsan, chunki meni oldimga kelolmaysan-da. Chunki seni tiling qisiq oldimda. Yuzing yo'q. Kim anatga? Men bemalol gaplashaman. Mana aytib qolgan fikrlarni xalq gapirsin. Kim nimasini yebman, qatti mas otibman. Hamma yo'q tenderdan chiqadi, tender oladi. Keyin Nutzar deyapsan. U Nutzar bir yil ishladi. To'g'ri, 2016-yilda men milliy xavfsizlikda ishlayman deb turib, men nomzodimni oldirib tashlab, o'zining nomzodini qo'ygan. Zavodi bor, men zavodni qo'ylagan. Menga G'aniyev aytgan, opa, zavodda makam ushlanglar, xalqni narsasi yaqabaqa ketib qolmasin degan. Shu men o'rtadagi fikr nima? To'g'ri nimaligim? Nima dedi? Yaqinligi. Chunki menga ishangan. Ishangan nimani men oqlashim kerak edi. U bola 2016-yilda ishlab, 23 mayda men chiqib ketdim 2016. Lekin 2017-yilda 25 may kuni yana keldim ishga. Chunki meni olib keldi. Zavod sotilib ketdi. Hamma yo'l musodara bo'lib ketdi. 250 ta odam o'tirmani saylagan. Noto'g'ri gapiryapti Qohirjon. 250 ta odam sayladi meni. Mana bu o'tirib. Meni g'aniy bo'lsin degan yo'q. Lekin qilgan mehnatimni bildi. Opa, mehnatkash opasiz. Rahmat sizga dedi. Men har doim joyda gapiraman bu odamning gapini. Rahmat shu odamga. Meni qilgan mehnatimni, 40 yillik mehnatimni kim bilibdi? Lekin mana shu odam bildi. Yaqinligi nimada meni hurmat qilganiga. Rahmat shu odamga. Umri uzoq bo'lsin, martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Har doim men shu odamni hurmat qilib gapiraman, eslayman. Bizning hokimimiz bo'lgan Ilhom Abbosovich hozir universitetda yoshlar bo'yicha prorektor. Bu odam ham yaxshi biladi men ishlagan nimani. Qanaqa qilib ishlaganimni yaxshi biladi. Fuqarolarimni ham yaxshi biladi. Men o'zim ham biladi qanaqaligimni. Men noto'g'ri fikr bildirmayman. Eng katta nimam hozir zavod. Zavod ishlasin dedim. Shu meni xatom shumi?
Zavod balnitsa, balnitsaga mani nimam yo'q. Lekin sanatoriya, sanatoriya juda chiroyli hozir. Qarang, obod bo'lib qoldi, kondi obodligini qarang. Aytyapsan, Bahodir, konslagerga o'xshaydi. Konslager bas dam olish zonasini quryapti. Juda ham chiroyli joylarni quryapti. Qani shunaqa ham zo'r bo'lib ketadi. Gapirgan gapingdan uyalasan. Lekin men seni Allohga topshirdim. Xudoyim jazoini beradi. Shu gapni gapiraman. Albatta, gapirishim kerak emas, lekin gapiraman. Chunki meni yoshim bilasam 70 dan o'tdi. Lekin sen 70'ga borasanmi yo'q, Alloh o'zi biladi. Buna qilib meni kap-katta odamni buna qilib chiqarishinga hojati yo'q edi. Noto'g'ri qilgan bo'lsam chiqsam chiqardim, lekin men noto'g'ri qilganim yo'qdi. Men davlat tomonidan, prezident tomonidan chiqargan qarorlarga hammasiga bo'ysunib ishlayman, shuni qo'llab-quvvatlayman. Rahmat. Prezidentimizga ham rahmat. Bizni qilgan mehnatlarimizni bilibdi. Lekin Shuhrat Ramiyevga yana ham katta rahmat. Hamdam rahmat deyman. Qatga chiqsang-chi ko'r. Yana bor chiqdim. Ota-onangni xabar qo'y. Ota-onangni xabar ol. Seni binoga keltirgan. O'shalarni xabarini olgin. Qarindosh-urug'ingni xabarini olgin. Murodiyatda o'tirib ko'rinmasdan. Farg'ona tumani, Konchilar mufayida yashayman. Xo'p. Yusuf Ali va Ma'rifat. 10-chi bog'chada zavqoz bo'lish laganman. Ibragimov Zamira pani, men bog'chaga kirgan ko'rmaganman. O'sha 2019 yilda remont bo'lgan paytida Zamira pani bir marta ko'rmaganman men. Aloqasi yo'q edi u. Nimaga aloqasi yo'q edi? Gapirilgan gaplarga. Ha, chiqqan videolarga. Tadbirkor ayol o'sha nima edi, e'tibor olib edi. Baraka Fayzdagi. Video kim tomonidan chiqdi bu bolani taniysizlarmi? Kim? Tanimiz, Surkonchilar shaharchasi yashaydi. Ahmedov Bahodir. Rossiya fuqaroligini olgan, u bola Rossiyada yuradi, Domodedovoda ishlaydi u bola. Men o'sha Rossiyada yurganda ham o'shda bilardim, shu Rossiyada yurganini. Lekin bu batga kelib shuncha muammo qilib ketishini birovda xayoliga kelmagan. Haqiqatan men o'sha domda yashayman. Meni domimning orqasi bog'cha, o'sha 10-chi sonli bog'cha. Lekin o'sha yerni sotilishida ham, o'sha bog'chani yarmi sotilganda ham Zamira pan daxli yo'q. Hozirgi bo'layotgan nima remontlarga ham Zamira pan daxli bo'lmagan. Men o'sha yerda yashab turib biror marta ko'rmaganman. Bu mana shu chiqqan hozir gaplar umuman noto'g'ri. Endi bo'layotgan narsa, keyin bu Zamira panning o'rtasida u hokimni ham noto'g'ri yo'naqa qilishgan. Shuhrat G'aniyevni men shaxsan, men onkologiya bo'lgan bo'lsa, men ayamam onkologiya bo'lgan. Shuhrat G'aniyevni oldiga borganimda meni kelinim ham ishga joylagan. O'zimga tikuv mashinasini bergan. Birorta muammoni yechimsiz qoldirmaganda Shuhrat G'aniyev xalqimizga kelib yordam bergan. Mana shu bozorda ochilganda, o'sha 2011 yilda ochilganmi, shunda bizga hokim bo'lib kelgan. Shundan beri bironda bir shu kishi kelib, mayda nima qilgan? Nabrot nohaqliklarni kelib ko'p yopib ketganligini bilamiz chetda turib. To'g'risi hamda bu noto'g'ri gaplar bo'lganda, betta hozir to'g'risi Zamira pan nimasiga. Zamira pan ham qo'lidan kelganicha qilyapti. Bu o'zi bitta o'zi. Lekin bizda betta muhit noto'g'ridan muhit buzilgan bizda. Biz o'zimiz dangasamiz. Biz bilamiz, hokimiyatga borib olib, ochman, o'laman deyishdi bilamiz xolos. Manetga chiqib bir kun o'tirgan odam o'rnini bo'shatib bersa ishlalmaydi. Qani biz xalqimiz bilan chiqib murosa qilib ishlash. Ikkinchidan u bolani fuqaroligi Rossiyada-da. U ras keptimi mehmon bo'lib, nabrot kelib, opa shunaqa noto'g'ri ishlar qilyapsiz aka. Mash to'g'ri yo'lda deb gapirib ketish kerak-da. Yetga borib buna qilib bizni shaharchani tinchligini buzib, bir-biriga qarama-qarshi qilmasdan. Biz mana shunda yashayapmiz, borimizga shukur qilib ana qilyapmiz. Hech kim nimasi yo'q, pretenziyasi yo'q. Sumkani o'zi kelib qilib ketganmi bo'ldi? Men bilmayman, u narsani biz kecha ko'rib hayron qoldik. Bilmaymiz. Biz действительно ko'rib hayron qoldik. Bolani biz necha yoshligida ko'rganmiz? Men meni haqiqatan sinfdoshimi, ukasi bo'ladi, onasi ham, oyim, onam bilan nimada billa bog'chi, nimada sanaqada skorida ishlashgan hamshira bo'lib, lekin bu darajada bo'lib ketganini bu bolani bilmayman. Suv muammosini gapirdi. Hamma mahallada suv bor. Hozir hamma mahallada suv bor. U oldingi haqiqati, u nasos kuyib, u yozdagi siyomka hozir haliga yozdan kuzga kirishdagi nima? Lekin hozir suvlar kelgan, hamma mahallani suvi bor. Suvi bor, hamma mahallani suvi bor. Asfalt bo'lgan mahallalarimiz asfalt yaxshi. To'g'ri, endi qaysidir ko'chalarda qolgan bo'lsa, endi uni ham sekin-sekin qilinadi. Farg'ona tumani Konchilar mahalla fuqarolar yig'ini oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha rais o'rinbosari bo'lib 2014 yildan Zamira opa bilan birga ishlab kelaman. Mahallada mana Allohga shukr qilish kerak. Bizi konda gazimiz bor, svetimiz bor. Obod qishloqqa tushgan bo'lsa asfaltlashtirildi, ko'chalar yoritgich stolbalar qo'yildi. Suvimiz texnik nasoslarga qarab nasoslar kuygani sababli 1-2 oy bo'lmadi. Bitta to'rtta nasos almashtirishdi. Lekin hech qachon konimizda bunaqa tashlandiq, bir nima ahvolga kelganini bilmaymiz. Mana shu yerda shuncha yildan beri
ishlasa, shukr qilish kerak bizning posyolkada yashay turganlar, shaharchamizda. Chunki qolgan joylarga nisbatan mana bizda hamma yo'q bor. Svetimiz hech qachon uchmaydi, gazimiz bor, ko'chalarimiz mana asfaltlashtirildi. Hamma sharoitlar bor, bog'chamiz bor, maktablarimiz bor. Allohga shukr qilish kerak shunday konda yashab, shu konda yashay turgan aholi. Noshukrchilik qilish kerak emas. Bundan qanaqa qishloq joyda sharoitlar og'ir joylar bor. O'sha ham shukr qilib yashab yurishibdi. Mana Zamira opam shuncha ishlagan bo'lsa, hech qachon bir marta birovni haligi bir tamtana odamni haqqini yeb bir nima qilib qo'ygan joyimiz ham yo'q, til qisirligi joyimiz ham yo'q. Kelib bemalol kim tekshirsa tekshirib olaver. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ana shu maktabda 26 yildan beri o'qituvchi bo'lib ishlayapman. Men yangi bitirib studentlik davrimda, hattoki praktikaga kelgan davrimda ishga kelganda mana shu Zamira opam menga ham ustozlik ham onalik qilgan. Zamira opam shu maktab davrida biz xuddi yosh bolani ko'zini ochirgandik. Biz ham haligi yangi student bo'lib ishga kirganimizda bizga yo'l yo'q ko'rsatgan ham ustozim ham onam deymanda. Insonda 15 kunlik yorug' bo'lsa 15 kunlik qorong'i bo'lganda, mana 15 kunlik qorong'iligimda yorug' kunga olib chiqqan mana shu Zamira opam bo'ladi, mana shu Mahbuba opamlar bo'ladi. Men Zamira opamda shuncha payt bizga rahbarlik qilib ishlab kelib turganda, maktab davlat tomonidan chiqqan qonunlarda doirasidan chiqmagan holatda ish olib borgan. Ham ustozim ham onam ham rahbar sifatida nihoyatda hurmat qilaman. Biz maktabimizda mana yurtlarga chiqdi, to'g'ri hozirgi paytda gaz shuncha katta doiradagi katta qismdagi maktabni ista olmasligini nisbatan qisman ba'zan ko'mir tashlab turamizda Mahbuba. Ana shu ko'mirni tashlaganimiz hisobiga o'shaligi qozonxonamiz qoriyib qolgan. Ana shu holati chiqdi. Lekin bu degani maktabimizni ham qonalari qorayib, g'arib joylari ta'minlangan. Mana 2-3 yil oldin xonalarimiz qisman qorayib, remontlar bo'ldi. Xonalarimiz oynaklari, eshiklari atma holatga keltirildi. Mana 2-3 yil nariyog'da xonalarimiz ta'mirdan chiqdi. Akva eshiklar, romlar o'rnatildi. Sport zallarimizni tom qismi to'liq ta'minlandi. Mana yaqinda ko'chalarimiz asfaltga nima bo'ldi? Asfalt yo'li chiroyli nihoyatda davlat tomonidan qisman bo'lsa ham tashkillandi. Unga mana shu yerda shunga hissa qo'shgan tashkilot rahbarlariga ham katta rahmat aytamiz. Unga yordam bergan shu homiylarimizga ham Zamira opa ham qarab turgani yo'q. Lekin mahallalarimizda mana o'sha mahalla komitetini yordamchisi hisobida ishtirok etib turaman. Har bir tashkiliy ishlarda mahallalarda yuramiz. Mahallalarimizda suv bor. Lekin mana texnik sabablarga ko'ra ba'zi bir paytali nasoslarimiz buzilib qolganda suv chiqmay qoldi. Suv chiqmay qolganda yana ta'mirlanib, remont qilinib, yerga ishga tushgan. Har ertalabda mahallalarimiz ozoda. Har bitta konda o'qituvchisi borki o'zini mahallasiga jon kuydiradi-da. U Bahodir noto'g'ri ish qilgan. Masalan, Bahodirda Zamira opa ustozi bo'ladi. Ustoz otasidan ulug'. Yoshi katta bo'lsa, Bahodir uyat sizga shu darajada qilib ustozingizni shu darajadan aqilgan bo'lsiz, lekin sizdan ko'ngli rosa xafa bo'ldi hamma. Masalan, shaxsan o'zim ham. Opaning ustidan ancha shikoyatlar bilan chiqishibdi. Mana shu yerda men opam bilan mana 4 yildan shaqa billa ishlayman. Har doim yonida turaman. Faqat kechqurun uyga billa ketmaymiz, lekin mana shu ishda necha soat bo'lsa ham ertalab 8 dan kerak bo'lsa 6 gacha billa ishlayman. Men oddiy bir farrosh bo'lib ishlayman. Lekin opa har doim meni yonida billa olib yuradi. Men endi bu Bahodir ekan tanimayman, lekin men bu bolani qilgan buni bo'xton ishlariga, pul oldi, berdi degan gaplariga men qarshiman. Chunki opani oldida men postoyanno o'zim bo'lganim uchun bu opani pul olganini ham, pora olib yeganini ham bilmayman. Opa endi yordam ko'rsatsa ko'rsatadi. Mana kambag'allarga kerak bo'lsa yonidan pul bergan kunlari ham bo'lgan. Yig'lab kelsa har doim cho'ntagidan pul olib beradi. Pastayanni yonida turamiz mana Mahbuba opam, hammamiz. Olganini bilmayman lekin. Endi suv masalasi u oldin bo'lgan kamchiliklar, hamma nimada kamchilik bo'ladi mahallalarda. Lekin hali opani pul oldi, yevordi, hajga bordi degan gaplari noto'g'ri. Bu opani shaxsiyatiga tegidi qon gapni gapirdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Shu kechagi sanada YouTube'da shu zavodimiz haqida, biz mahallamiz haqida gap chiqqan ekan. Zavodda endi bo'lgan voqea shu 2015 yili zavod o'rniga sanatoriya qilamiz deb buzishga ruxsat berildi o'sha payt. 3 oy davomida batta buzib, mana ahvolni ko'rdilaring. Viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev xabar topib, kelib, shu buzilayotgan nimani to'xtatdi shu ishlarni. Keyin yana mana undan keyin ham yana buzgani kelishib nima qilishdi, mana opaga rahmat. Opa ancha harakat qilib, mana shu zavodimiz saqlab qolishga harakat qildi. Zavod mana endi shu 2012 yilgacha yaxshi ishlagan, 2012 yilda bankrot bo'lgan. Shuning hisobiga o'rniga sanatoriya qilamiz.
nima qilishgan? Mana bundan baqib qo'l opa o'zi qarab buzdirmasdan iloji boricha. Hozirda mana o'ylinglarni bergan yo'q biznikini. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hammalaringga yana bir marta assalomu alaykum. Mana shu Bahodirjon Ahmedov chiqargan video bo'yicha ozgina xatolikka yo'l qo'yganim sababdan Qonchilar mahallasiga yetib keldim. Qonchilar mahallasining raisi Ibrohimova Sharifaxon ani onam bo'ladilar. Sizlarga shuni yetkazmoqchiman, nafaqat sizlarga, balki o'sha vatan xoini, vatan gadosi Bahodirjon Ahmedovga yetkazib qo'ymoqchiman. Bahodir Ahmedov, mani yaxshilab quloq sol. Sani zavodga daxling ham bo'lmagan, san vataningni sotib ketding, o'sha fuqaroligini olib. Zavodga 2015 yil 12-yili zavod tugallanishga tushgan, bankrotlik e'lon qilingan. Bankrotlik e'lon qilingandan so'ng zavod anjonli tadbirkorlarni qo'liga o'tgan. Anjonli tadbirkorlar sanatoriya qurmoqchi bo'lishgan. Konchilar mahalla fuqarolar yig'ini Shuhrat G'aniyev viloyat hokimimiz boshchiligida bunga yo'l qo'yilmagan. Qatta opani ancha nimasi yordami bo'ldi. Agar opa bo'lmaganda zavod ketardi. Mana qonni xalqi biladi. Mana shuncha buzgani kelgan bo'lsa ham birpasda Shuhrat G'aniyevga telefon qilardi. Yetib kelib to'xtatib, buzg'unchilarni hammasini kerak bo'lsa mana shatdan hammasini darvozadan quvib chiqargan kunlarni ko'rganmiz mana shat. Opa hech qanaqa yer nimasiga aralashib sotgan yo'q. Faqat buzilayotganda mana obyekt to'xtatib qoldi. Bitta yaxshiligi shu. Ahmedov, senga omad, ehtiyotingni qilasan. Shatta qilib ishlaganman. Rayon oltari bo'lgan, va Qo'qon, Sherova, Qo'ybeshikgacha borganman men. Shu bitta kampir topilmayapti. Yaqlasizlar, aql yo'qdiringlar. Erkak, ha? Men Bahodirman, Mahmudov. Bahodir, meni sen gaplashib yurib do'stona nima qilib, tuzlarimni montaj qilib, nima qilib, meni mana videoga chiqarib yubording beruxsat. Senda huquqi bo'ladi. Bir og'zi meni ogohlantirmabsan, yo'q qo'xor ekan, ogohlantirmabsan. Videoga chiqaraymi, chiqarmaymi deb, batta nima qon pichoq qilib olsam, hammani bir-birimni. Sen o'zing telefon qilib so'raysan, gaplashasan, hamma gapimizni yig'ibsan. Birinchidan bu o'g'il bolalikka to'g'ri kelmaydi, odamni gapini yig'ib, ko'chaga g'irtib yuborish. Odamlarga ijtimoiy tarmoq deydimi buni? Ijtimoiy tarmoqqa chiqarib yuborish. Yaxshi ish qilmabsan. Kechadan beri senga telefon qilyapman. Telefoningni ko'tarmaysan. Mes yozyapman men senga million martalab. Telefonda gaplashganlaringni bildirmasdan zaps qo'ygan. Ha, mana senga necha marta yozyapman axir bular. Mana kechadan beri yozyapman senga. Birortasini mana qabul qilmayapsan. Kerak emas buni qilish. Mana uyimda oilam bor, notinch qilib nima qilasan? Ota-onam bor, qariganda buni qilib. Bog'chani odamlar gapiryapti. Bog'dir, mana kema to'g'rida deding, g'anib to'g'rida dedim. Rast kesyapsan-da boshqa joyga qo'yib yuboryapsan-da. Bu nekrasivaku bu bular. Mandan foydalanib mana o'qqa tiqib baqa tiqib qo'yibsan demak. Mana o'zingiz quruvchisiz. O'zing kel mana mayta kelib turib ber mana oldimda. Gapirchi ko'raychi. Ya, endi uni maktabda ta'lim vazirligi, bog'chani o'zini vazirligi, misol bayanchaslar o'zini vazirligi bo'ladi, ta'lim to'g'ri. Obodonni o'zini vazirligi bo'ladi, pulini ajratadigan. Hamma narsani o'zini. Hokimda o'n imet prav kirib proverat qilishga. Endi mana bu hokimda biz selsovet raisimiz. Endi forma 2 topshirasan, forma 2 bo'yicha uni forma 3, forma 2 oladi. Texnator qabul qiladi, o'sha zakashik qabul qilib oladi podrachidan. Hali komissiyaga faqat dalolatnoma kerak. Bunaqa gapni birinchidan gapirishdan oldin asnavayni olib kelishing kerak, qo'lingda forma 2 bo'lishi kerak, o'sha texnatorlar bo'lishi kerak, va qanaqa qaqa ketdi. Mana 19-chi yilda bo'lganmi? 19-chida bo'lsa, buni 1 yildan keyin gos proverkasi bo'ladi. Gos proverkada toza chiqibdi-ku mana. Qata anaqa shikali yo'q-ku. Mana obyekt topshirsam 1 yildan keyin kelishadi tekshirgan. Aybim bo'lsa, mana nima to'g'ri gapda, sen o'zingda quruvchisan. Juda ham to'g'ri. Mana deng EP aka, mana to'g'lamaguncha ana 10% 5% mana deydi. Toza bo'lsa chiroyli qilasan, yoshatini yopib berasan, puling tushirishadi. Ikkinchi unash qilmagin bizdan. Kelsam-da obshi foydalan, obshi abazrenya qil. Urushtirib qo'yibsan mana kondi xalq. Bu kommentariyada hamma internetda silni yozaveradi, botir bo'lib ketishadi. Mana yerda kelib turishingiz ko'raychi bir. Endi menda mani shaxsiy nimamga tegani uchun chora ko'rdirtiraman bog'odiraganman. Va o'sha video chiyini olib yo'qat o'shat. Mani umuman aralashtirma bunaqa shikallaringni. Bog'odir, mana adam 40 yil ishlagan, mana shu zavodda ishlaganda misol, hozir qariganda sen o'shani davleniyasi bor-da hozir 220 yuradi. Ayam qari inson bilan aqli. Ne hozir ular chiqib olmaydi, sharmanda bo'lib, ijtimoiy tarmoqqa videoga e'lon bo'lib. Bitta ukam Amerikada, u jirillab yotib, sanisini doshing. Unaqa narsalarni yig'ishtir ukam, mana chiqarib tashlab bu ana quynalaringni. Raz olishing kelyaptimi? Tetatet, kel mana lopna-lop olishur kim bilan bo'lsa. Men Bahkam Alisher Azmirovich, yaqin orada, yaqin kunlarda maktabimiz haqida video rolikda Bahodirjon ismli o'zimizni Qonchilar fuqarosi o'sha Rossiyada turib, maktabimiz to'g'risida bir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketgan. Shu ma'lumoti to'g'risi o'rinsiz deb o'ylayman. Bu maktabda Bahodir aka o'zingiz o'qiganingiz, lekin maktab to'g'risi bunaqa yashirin holatda kirib, arzimagan joylarda deb rasmga olib yomon ko'rsatish to'g'ri kelmas edi. Chunki maktabga kirishdan oldin maktabda har bir xodimi bor, rahbari bor, ulardan maslahatlashib, keyin jarayonni amalga oshirish kerak edi. Lekin sizni qilgan ishlaringiz umuman to'g'ri kelmaydi, ham qonun tarafdan ham to'g'ri kelmaydi. Chunki davlat tashkilotining ichiga o'z-o'zidan kelib, o'z shunga qilish sizning huquqingizda yo'q edi. Chunki yozma ravishda murojaat qilib, keyin ana shunda ruxsat berilsa, keyin siz maktabga kelib, o'sha jarayonni siz shunga qilish huquqiga ega bo'lar edingiz.
Lekin men afsuslar bo'lsin, bunday jarayonlar bo'lmadi. Bahodir aka, sizni o'sha yashirin holatda kelib syomka qilishingiz va maktabdagi ta'lim berayotgan oliy ma'lumotli ustozlar to'g'risida berilgan gaplaringiz asossizligi va bo'xtonligi va maktab ma'muriyatiga berilgan tuhmatlar, bir vaqtda maktab rahbari bo'lib ishlab nafaqaga chiqqan Zamira Ibrohimova haqida berilgan ma'lumotlar yolg'on, ya'ni asossizligi uchun sizni ustingizdan ham maktab ma'muriyati jinoiy javobgarlikka, ya'ni sudga murojaat qilish ham mumkin. Mana men bog'chadaman. Shartga meni rasmimni qo'yib, meni gaplarimdan foydalanib, meni mana shunday e'lon qilib yuboribsiz. Hammani o'zini shaxsiy fikri bo'ladi, lekin shaxsiy birovni shaxsiy fikrini ko'chaga chiqarish bu erkak kishining ishi bo'lmaydi, o'g'lim. Juda noto'g'ri ish qilib tashlabsan. Men Alish Faxorjon, 1960-yilda tug'ilganman. Mana shu O'zbek neft-gazga qarashli avtosafda 2000-yildan 20-yilgacha avtosaf boshlig'i bo'lib ishlaganman. O'sha 19-yili mahalla fuqarolar yig'iniga raislikka saylov bo'lganda meni nomzodim ham o'sha saylov komissiyasiga ariza bermaganman, nomzodimni qo'yishgan. Saylovda 81% ovoz bilan saylovda yutib chiqqanman. Keyin saylov noto'g'ri bo'ldi deyishdi. Byulletenlarda yotoq kuzatuvchilardan bor edi, boshqasi bor edi. Ertasiga hokimiyatdan, tuman hokimiyatidan kelishdi. Siz shu turib to'xtab turasiz, keyin chiqib ishlayverasiz deyishdi. Men endi o'zim ham sog'ligim yaxshi bo'ldi. Hatto infarkt o'tkazganman. Keyin amayli dedim, ishlayverdim. O'sha hokimiyatdan kelishib, ana Ilhomjon Nosirovda dedi, bosh kunda da turib, tuman hokimiyatiga nima qilishim kerak desam, shu lavozimda ishlashdan bosh voz kechaman deb yozib berasiz. E'tibor G'aniyeva. Hatto borada zam hokim Ilhomjon Po'latov, Ahtamaka Isayev, Nuroniylarda bosh raisi shularda ishtirokida mana shu yerda keman o'sha xatni yozib berdim. Shu bilan hokim ham qutuladimi dedi. Boshi chopilmaydi. Yozib berdim. Kechib ketdim. 3 kundan keyin Markaziy saylov komissiyasini kotibi bilan o'sha bitta UDda ishlagan ilgarali Abdurashdaga degan podpolkovnik bo'lib nimaga atstavkaga chiqqan odam keldi. Maktabga chaqirishib, hali xatingizni yanada boshqatdan buni daxil yozib berasiz deb yozdirishdi. Kechishdi. Shu keyin yana menga eshitmabdi keyin hokimga olib bordi. Siz bilan akani dedi, oqibati yaxshi ekan dedi. Birlar olib keling dedi. Keyin borsam o'sha batga kelganlar, mani ugovorit qilgan kelganlar. Hokimni qabulida turishgan ekan. Qotib kirib ularni chaqirdi. Men o'shda qoldim. Keyin yana chiqishdi. O'sha pozitsiyada turasizmi dedi. Hokim men bilan gaplashib, qaysi pozitsiyada desam yozib beribsiz-ku dedi. Endi shular nima degan bo'lsa dedim, shuni men bajarib qo'yganman, o'zim ishim bajardim. Shu bilan o'zim ishim davom ettirdim men. Telefonda o'sha rossiyalik bola bilan gaplashgansiz. Ha. U bola chetli bo'lsa, shu yerda kelib turadi. Yomonga keyin o'sha u kimligini edi, bilmaydi, mana shu yerda yashardi, dadalari bilan edi, biz bitta mahallada yashaganmiz. Keyin u bola bo'ldi dedi, shu bilan videoga chiqib ketdingiz dedi. Men u videoga chiqishimni edi, men internetga o'zi umuman kirmayman, tushunmayman. Videoga chiqishingizni oldindan bilmagan.